oksidlanish qaytarilish 52 ikkinchi test o'zbekcha to'plamda 51 birinchi test ruscha to'plamda aseton berilgan ya'ni bu keton organik modda asetonni demak oksidlaymiz kaliy bixromat kislotali muhitda ya'ni kuchli oksidlovchi kaliy 2, xrom 2, o 7 sulfat kislota hosil bo'ladi demak berilgan va hosil bo'lishi ya'ni asosiy moddalar organik moddadan demak qoidasi bo'yicha aseton oksidlanganda ikki tomondan ham bir xil mahsulot hosil bo'ladi baribir bu yoqdan uzilsa ham yoki mana bu yerdan uzilsa ham bitta tomondan chumoli kislota bitta tomondan sirka kislota demak chumoli kislota va sirka kislota endi xrom plyus oltidan plus uchga o'tadi sulfat kislotali sulfat kislotali muhitda xrom uch sulfatni hosil qiladi kali sulfat hosil bo'ladi kaliydan demak kali sulfat hosil bo'ladi plus suv berilgan suv hosil bo'lishi endi bu yerda uglerod mana bu uglerod plyus ikki bu uglerod minus uch bu uglerod minus uch endi bu yerdagi uglerod plyus ikki plyus ikki bu yerdagi uglerod minus uch bu yerdagi uglerod plus uch endi qarang bitta uglerod minus ikki plyus ikki bitta uglerod minus uch demak aytaylik ikkitasi o'zgarmagan plyus ikki minus uch mana bu yerda plus ikki minus uch bor bu yerda ham bor bittasi o'zgargan plyus demak minus uchdagi plyus uchga o'zgargan shunga qarab tasavvur qilamiz demak uglerod o'zgaryapti minus uchdan o'zgaryapti plus uchga oltita elektron bilan oltita elektron bilan endi xrom uh, ikkita xrom demak plyus o'n ikki bo'ladi mana bu yerda plyus oltidan plyus o'n ikki va hosil bo'lyapti ikkita xrom bu yerda ham plus uchdan plyus olti bo'lyapti oltita elektron bilan demak nisbat birga bir agar bu moddani yoniga bir qo'yadigan bo'lsam bu yerdagi xrom sulfati yoniga ham bir qo'yishim kerak buni yoniga bir qo'yadigan bo'lsam mana bu kislotalarni yoniga ham bir qo'yishim kerak uchta bo'lishi uchun uglerod endi bu yerda kaliyni yoniga bir qo'yadigan bo'lsam uchta sulfat bu yerdagi bubilan to'rtta sulfat to'rt bo'ldi chap tomondagi koeffitsientlar yig'indisini aniqlang chap tomonda sulfat kislota bor to'rt plus kaliy bixromat bor bir plus organik modda bor bir hammasi bo'lib olti olti bu b variant endi bizga bitta suvni yonida koeffitsient qoldi buni ham topib qo'yamiz demak 4 ta sulfat 4 ta sulfat sulfatdagi kislorodlar bir xil demak bu yerda bitta kislorod 7 ta bilan 8 ta kislorod umumiy bu tomonda ham demak sulfatlardan tashqari 8 ta kislorod bo'lishi kerak bu yerda 2 ta kislorod bu yerda 2 ta kislorod demak 4 ta kislorod demak yana 4 ta kislorod suvda bo'lishi kerak endi vodorodlarni demak bu yerda 6 ta vodorod 6 ta vodorodga plyus ta vodorod 14 ta vodorod bu yerda demak 4 ta vodorod 2 ta vodorod 8 ta vodorod 8 ta vodorodga demak bu yerda de ham demak sakkizta vodorod o'n oltita vodorod vodorodlar teng emas hozir hozir a to'g'ri teng ten. bu yerda chunki to'rtta ikkita oltita oltiga sakkiz o'n to'rt bu yerda de ham demak oltiga sakkiz o'n to'rt teng vodorodlar ham teng demak olti degan yani, javob olishimiz kerak b variant